Qasam, hikoya. Tumonat odam, hamma xursand, yasan-tusan qilib olgan. Lablarida tabassum, stol to'la noz-ne'matlar. Turdi oppoq libos kiyib, chiroyiga chiroy qo'shilib, yanada latofatli bo'lib ketgan kelinchak. Gulchehra va sevgilisining visoliga erishayotganidan boshi ko'kka yetayozgan kuyov to'ra Ilyos o'tirishibdi. Boshlari biroz egik holda yer ostidan bir-birlariga qarab-qarab qo'yishadi. To'yga kelgan mehmonlar kelin kuyovni unutilmas kun bilan ketma-ket muborakbod etishadi. Ularning har biri yoshlarga totuv turmush, shirin shakar farzandlar va mehr-muhabbatli hayot tilashadi. Kuy qo'shiq, raqs avjiga chiqadi. Shunda birdan u paydo bo'ladi. Atrofdagilarning mastona harakatlariga ham, shodon qiyqiriqlariga ham parvo qilmay, kelin kuyov o'tirgan stolga yaqinlashadi. Havo yetishmayotgandek qisqa-qisqa nafas olib, shikasta ovoz bilan shivirlaydi. Guli, gulim meni unutdingmi? O'ziga yaxshi tanish qadirdon ovozni eshitib, Gulchehra to'kurgandek sapchib turib ketadi. Tolib aka, gulim meni unutdingmi? Tolib yana savolini takrorlaydi. Gulchehra nima deyishni bilmay so'zsiz qotib turaveradi. Ko'ziga Tolibning istirob aks etgan ko'zlaridan boshqa hech narsa ko'rinmaydi. 4-5 daqiqa shunday o'tadi. Tolib atrofga alanglab qaraydi-da, o'zini ojiz, juda-juda ojiz sezib, eshik tomon yo'naladi. Gulchehra ich-ichidan otilib kelayotgan faryodni ortiq tutib tura olmaydi. Tolib aka, bir zumda to'yxonadagi shovqin suron tinib qolgandek bo'ladi. Hamma sarosimaga tushgan kelinga tikilib qolgan. Tolibning ortidan jovdirab qarab turgan Gulchehra ularga e'tibor bermay, bo'g'ilib qichqiradi. Tolib aka, Gulchehra o'z ovozidan o'zi cho'chib uyg'onib ketadi. Anchagacha o'ziga kela olmay, talmovsirab o'tiradi. Mana 2 oydirki, kunda bo'lmasa ham kunora xuddi shu manzara tushiga kiradi. Gulchehra esa buning tush yoki unga ekanligini tushuna olmaydi. Tush desa tushga o'xshamaydi, ungim desa Tolib endi yo'q. 2 yosh baxtli edi, nihoyatda baxtli. Muhabbat osmonida qanot chiqarib parvoz etayotgandilar go'yo. Hayot endi avvalgidan ming chandon go'zal, nurafshon ko'rinayotgandi. Shirin xayollarning chegarasi yo'q edi. Gulchehra bilan Tolibning yulduzi yulduziga to'g'ri kelgan edi chog'i, ota-onalar ham tezda til topishib to'y kunini belgilashdi. Nafaqat 2 yosh, balki farzandlar iqbolini ko'rishni orzu qilayotgan kattalar ham baxtiyor edi. Ammo hech kim orziqib kutilayotgan to'yning azaga aylanishini xayoliga ham keltira olmasdi. Kuyov tomon ham, kelin tomon ham o'zicha tayyorgarlik ko'rar, lekin Gulchehra va Tolib uchun bularning barchasi ikkinchi darajali narsalar edi. Ular taqdirning beqiyos inoyati, birga hayot kechirishdik, baxtga yashayotganlardan quvonib shukrona aytardilar. Visol oqshomi yaqinlashib kelayotganidan hayajonlanardilar. Ana shunday kunlarning birida Tolib Gulchehrani shoshilinch chaqirib qoldi. To'y kunigacha hali bir oy bor edi. Yaxshimisiz gulim? Tolibning ko'zlari chaqnab tursa ham avzoyidan bezovtaligi sezilib turardi. Tinchlikmi Tolib aka? So'radi Gulchehra xavotirlanib. Nam choshiqmasangiz nima bo'ldi? Tinchlik gulim, tinchlik. Bir haftaga xizmat safariga ketyapman. Bir tomondan yaxshi bo'ldi. To'ygacha uncha-muncha pul ishlab kelaman. Bir haftaga, pichirladi Gulchehra. Qayerga ketyapsiz? Jizzaxga. To'y arafasida ketishingiz menga yoqmayapti. Keyinroq borsangiz bo'lmaydimi? Gulchehra umid bilan suyuklisiga termildi. Tolib uning nigohlaridagi iltijoni o'qib g'alati bo'lib ketdi. Yuragi allanechuk g'asht tortdi. Ehtimol bu g'ashlik emas, qo'rquv bo'lgandir, kim bilsin. Qaniydagi keyinroq borishning iloji bo'lsa. Ammo buning imkoni yo'q. O'zimga qolsa sen shu paytda tashlab ketarmidim? Borishdan boshqa choram yo'q. Tushunishga harakat qil. Qo'rqyapman Tolib aka, negadir yuragimni vahima bosyapti. Xuddi juda uzoqqa ketayotgandeksiz. Uzoqqa emas, Jizzaxga. Atigi bir haftaga, so'ng qaytib kelaman, xafa bo'lma. Tolib Gulchehraga taskin berayotgan bo'lsa-da, shu paytda o'zi allanechuk bo'shashib qolgan bisotidagi eng shirin so'zlarni topib aytgisi kelardi. Gulim, seni juda yaxshi ko'raman. Tanamdagi jonimdan ham ortiqroq. Boshqasiga qayrilib qaramayman. Sen ham meni unutmaysan, Gulchehra.
Nima deyapsiz, Tolib aka? Gulchehraning ko'ngli buzildi. Hozirgi uchrashuv unga vidolashuvdek tuyulib ketdi-yu, vujudiga titroq yugurdi. O'zingiz bilasiz-ku, sizdan boshqani demasligimni. Yoki gaplarimga ishonmaysizmi? Gulchehra, ishonmaysizmi? O'lgunimcha boshqa odamni sevmayman. Qasam ichaman, hech qachon sizdan boshqasiga ko'ngil qo'ymayman. Tolib nega aynan hozir Gulchehradan ahdu paymon talab qilayotganini, nima uchun yuragi orqaga tortib ketayotganini anglolmas, birdan g'amgin bo'lib qolganiga hayron edi. Yo'q, yo'q, gulim, qasam ichma, so'zlaringga shubha qilmayman. Seni bilaman-ku. Tolib Jizzaxga ketdi. Gulchehra xavotir va sog'inch bilan bir haftani amallab o'tkazdi. 7-chi kun ertalabdan telefon jiringlab qoldi. Hayajonlanib ketgan Gulchehra telefon go'shagiga yopishdi. Alo, alo, Gulchehra, go'shakdan qadirdon ovoz eshitildi. Tolib aka, Gulchehra quvonchdan qiyqirib yuborayozdi. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qachon kelasiz? Hozir yo'ldaman, 3 soatda yetib borsam kerak. Rostdanmi? Ha, avval uyga borib, keyin sizlarnikiga o'taman. Bo'pti, kutaman. 3 soat o'tdi, keyin 4, 5, 6 soat, ammo Tolibdan darak bo'lavermadi. Uning Jizzaxga ketishidan oq ko'ngliga g'ulg'ula tushgan Gulchehra shu vaqtning ichida xayolning ming turli ko'chasiga kirib chiqishga, ming turli sabablarni o'ylab topishga ulgurdi. Daqiqalar o'tgan sari uning yuragi tezroq urayotgandek, vahimasiga vahima qo'shilayotgandek bo'laverdi. Negaligini bilmasa-da, Tolibning kechikishiga faqat yomon bir voqea sabab bo'lganini ich-ichidan his qilardi. Yo'q, Gulchehra mafqunlikka toqat qila olmadi. Tolibning uyiga qo'ng'iroq qildi. Uning uyidagilar ham hech narsadan xabarsiz, ignaning ustida o'tirgandek betoqat bo'lishayotgan ekan. Bundan Gulchehraning xavotiri battar oshdi. Kech soat 8lar edi. Telefonning jiringlashidan Gulchehraning oyoq-qo'llaridan mador qochdi. Borib zo'rg'a go'shakni ko'tardi. Alo, Gulchehra opa, yoshgina qiz piq-piq yig'lardi. Bu Tolibning singlisi edi. Madina, nima gap? Gulchehra baqirib yubordi. Akam, avariya bo'ptilar. Nima? Nimalar deyapsan? Avariya bo'ptilar, asabiylasha boshladi shekilli ovozini balandlantdi qiz. Qayerda yotibdilar? Qaysi kasalxonada? Tezroq aytsang-chi. Kasalxonada emas, uydalar. Gulchehra qolgan gapni eshita olmadi. Go'shak qo'lidan tushib ketdi. Qiz ota-onasi bilan Tolibning uyiga yetib bordi. U nima bo'lganini bilishga, sevgilisini ko'rishga oshiqadi. Ammo Tolibning qay ahvolda yotganini ko'rganda va nima voqea ro'y berganini anglaganda hushi uchib ketdi. Dodlab yubordi. Gulchehra ko'zlarini o'yib tashlashga rozi edi o'sha lahzada. Tinimsiz faryod chekayotgan Gulchehrani tinchitish oson bo'lmadi. Yig'layverib, qovoqlari shishib, ko'zlari qip-qizarib ketgandi. Hech kimning gapini eshitmas, eshitsa-da anglay olmas edi. Nigohlari ma'nosiz boqardi atrofga. Uni shu alfozda ko'rgan odam aqldan ozibdi degan xayolga borish hech gap emasdi. Gulchehra yaqindagina naqadar baxtiyor bo'lganini, bu baxtning abadiyligiga ishonganini, endi o'sha orzu qilgani, saodatga erisha olmasligini o'ylar, o'ylagan sari ko'zlariga yosh quyilib kelaverardi. Tolib bilan Gulchehraning o'rtasida hozirda nodirlashib ketgan sodda va ulug' muhabbat bor edi. Ularning muhabbati beg'ubor, ta'masiz, o'zgalarga ko'z-ko'z etilmaydigan, yurakni butunicha qamrab olgan o'tli muhabbat edi. Garchi ular 2 yildan ortiqroq sevishib yurgan bo'lsalar ham, Tolib Gulchehraning faqat qo'lini ushlashga, faqat qo'lini o'pishga jur'at etar, boshqa hech qanday yaqin aloqalar bo'lmagandi. Shu darajada sof edi ularning ko'nglidagi tuyg'ular. Tolibning o'limi Gulchehraga qattiq ta'sir qildi. Dastlabki kunlarda u o'lib qolsam kerak deb o'yladi. Hamon yashab yurganini, hayoti tugamayotganini ko'rib hayratlanar, bu judolikka qanday chidayotganini o'zi ham bilmasdi. Og'ir bosiq Gulchehra asabiy, kamgap odamov bo'lib qoldi. Ba'zan arzimagan narsaga zarda qiladigan, ba'zan esa ko'ngli buzilib yig'layveradigan odat chiqardi. Ota-onasi qizlarining ruhiy jihatdan juda ezilib ketganini sezib, uni quvontirishga, ko'ngliga qarashga intilishardi. Ammo Gulchehra har qanday mehribonchilikka loqayt qarar, goho esa achinib boqayotganlardan nafratlanib ketardi. Boshiga tushgan ko'rgulik uchun kimnidir ayblagisi kelib qolardi. Hech kimga yuragini ochib gapirmas, izdihomdan o'zini olib qochardi. Hayot davom etaverar ekan.
Tolibning o'limidan 1 yil o'tmayoq Gulchehraga xaridor bo'lib qolganlar birin-ketin eshik qoqib kela boshlashdi. Onasi ehtiyotkorlik bilan sovchilardan so'z ochganda Gulchehra indamay tinglardi-yu, yana miq etmasdan turib ketardi. U shunday paytda ichgan qasamini eslar va shu qasamni buzmaslikka ahd qilgandi. Gulchehra bir kurs yuqorida o'qiyotgan Ilyos qo'liga allaqanday qog'ozni tutqazib ketganidan hayron bo'ldi. Bu xat edi. Gulchehra avvaliga uni tashlab yubormoqchi bo'ldi. Keyin o'qigisi keldi. Xatga ko'z yugurtirdi-yu, rangi bo'zdek oqarib ketdi. Ilyos unga sevgi izhor qilgandi. Ertasi kuni Ilyos Gulchehraning yoniga yana keldi. Tutila-tutila xatning javobini kutayotganini aytdi. Javobim faqat shunday bo'lishi mumkin. Men sizni sevmayman. Hech qachon sevib qolmayman ham. Qat'iy qilib aytilgan bu gapdan keyin yigit bechora esankirab qoldi. Gulchehraxon, tushuning, men sizni... Gulchehra uning gapini shart kesdi. Hech narsani tushunishni istamayman. Meni tin... Gulchehra shunday dedi-yu, burilib ketib qoldi. Biroq Ilyos Gulchehrani tinch qo'ymadi. Deyarli har kuni yo'lini to'sib, sevishini aytar, Gulchehra esa har safar bir gapni qaytarardi. Men sizni sevmayman. Ilyos baribir undan ko'ngil uzolmas, Gulchehraning yuragiga yo'l topishdan umidvor edi. Bora-bora Gulchehra Ilyosning dil izhorlariga ko'nikib ham qoldi. Hatto ko'nglida unga nisbatan biroz iliqlik tuygandek bo'ldi. Ammo Ilyos Gulchehraxon deb murojaat qilganda, Gulchehra Tolibning gulim deb erkalab chaqirishini eslar, iliy boshlagan yuragi yana muzlar, Ilyosni ko'rgisi kelmay qolardi. Qolaversa, u sevgilisining o'limidan avval ichgan ontini muqaddas sanar, uni buzishni xayoliga ham keltirmasdi. Sizdan boshqasiga ko'ngil qo'ymayman. Bu shunchaki gap emas, dil rozi edi. Bu qasamga xiyonat qilsa, Tolibning arvohi chirqiramaydimi? Muhabbatning qadri yo'qolmaydimi? Shu qasam tufayli ham Gulchehra qalb eshiklarini taqa-taq berkitib qo'ygan, ichkarida Tolibga bo'lgan muhabbatini hamon g'uborsiz saqlayotgandi. 2 oy avval Ilyos Gulchehraning uyiga sovchi yubordi. Ota-onasi shu yigitga rozilik bildirishni istashdi. Ammo Gulchehraning o'zi bunga ko'nmadi. Shuning uchun o'rtada dil siyohliklar bo'lib o'tdi. Gulchehra o'shandan buyon to'y manzarasini tushida ko'radi. Tolibning "Meni unutdingmi, gulim?" deb javdirab boqishini eslab, yuragi tilka pora bo'ladi. Uyg'onib ketib, "Unutganim yo'q, yo'q!" deydi-yu, ovozi chiqmaydi. Uning azoblari, istiroblari qaytadan boshlangandi. Asabiylashish, sal narsaga ko'z yosh to'kish. Gulchehra Ilyosni ham o'zini ham ortiq qiynamaslik uchun hamma gapni ochiq-oydin aytishga qaror qildi. Ilyos aka, men haqimda hech narsa eshitmaganmisiz? Ilyos unga ajablanib qaradi. Eshitganman, lekin unday bo'lsa avval bir yigitga unashtirilganimni eshitgan bo'lsangiz kerak. Biz bir-birimizni qattiq sevardik, ammo halokat tufayli olamdan erta ketdilar. Gulchehra ko'zlariga qalqib chiqqan yoshni sidirib tashladi. Men qasam ichganman. Hech qachon sizni unutmayman deb. Tushunyapsizmi? Sizga turmushga chiqa olmayman. Umuman hech kimga ham. Meni kechiring. Gulchehra Ilyos hamon izidan termilib turganini bilsa-da, ortiga qayrilib qaramadi. U o'z ontiga sodiq qolish uchun o'zida iroda topolganidan quvonardi.